Temur tuzukları. O'z saltanatimni tuzish yo'lida qilgan 3-chi kengashim. MTRK audio kitoblar. O'sha vaqtda davlatimni tuzish yo'lidagi urinishlarim qattiq qarshilikka uchrab, saltanatimning asosi kuchsizlana boshladi. Chunonchi shu payt menga ergashgan yo'ldoshlarim 10 nafardan ortiq emas edi. Ulardan 7-tasi otliq, 3 kishi esa piyoda edilar. Boshqa men bilan hech kim qolmagandi. Muhtarama juft halolim bo'lmiş Amir Husaynning singlisini o'zimning otimga mindirib olgan edim. Amir Husayn ibn Musallo ibn Amir Qazag'an. Kabul, Balx, Hisori Shodmon va Badaxshon viloyatlarining hukmdori. Avvaliga Amir Temurning qaynog'asi va safdoshi 1365-yildan keyin asosiy raqibi bo'lgan. 1370-yil aprelida Amir Temur Balxni egallagandan keyin o'ldirilgan. Bu yerda Amir Husaynning singlisi Uljay Turkon oqa nazarda tutilgan. Amir Temur uni 1356-yili o'z nikohiga olgan. Bu nikohdan Amir Temurning qizi Sulton Baxtbegim tug'ilgan. Shu alpozda Xorazm cho'llarida bir necha kun sargardon bo'lib yurdim. MTRK audio kitoblar. Kunlarning birida kech tushgach qandaydir quduq boshiga kelib yetdim. O'sha kechasi piyoda yurgan 3 nafar xurosonlik bevafolik qilib otlarimizni minib qochdilar. 7 kishi 4 ot bilan qoldik. Ahvolim juda og'irlashdi. Lekin ko'ngil to'q edi. Bu ishni chakki qilgan ekanman deb hech o'kinmas edim. So'ngra bu yerdan ham ko'chdim. Shu vaqt Alibek joni qurboni yopirilib tepamga keldi. Alibek joni qurboni Shimoliy Xorasonning nufuzli turkman beklaridan. Tavsiflanayotgan bu voqea 1362-yili yuz bergan. Meni hibsga olib, burgas ko'p bir qorong'u uyga qamab qo'ydi. Bir necha kishini meni qo'riqlash uchun qoldirdi. 62 kun tutqunlikda saqladi. Undan qutulish chorasini izlab, o'z-o'zim bilan kengashdim. Va Tangrining inoyati yetib, bahodirligim tutdi. Bilaklarim kuchi bilan soqchilardan birining qo'lidan qilichini tortib oldim-da, ularga hamla qilgan edim, hammalari qochib qoldilar. So'ngra to'g'ri Alibekning ustiga bostirib kirdim. Meni ko'rgach, nomaqbul ishidan pushaymon bo'lib uzr so'radi. Otlarimni, jabduqlarim va yaroqlarimni hozirlatib, menga bir oriq ot bilan bir qari tuya tortiq qilgan bo'ldi. Og'asi Muhammadbek menga atab yuborgan bir qancha sovg'a salomlarni esa ochko'zlik qilib o'ziga olib qoldi. So'ng ketishimga ruxsat berdi. Xorazm cho'li tomon ravona bo'ldim. 12 otliq atrofimga to'plandi. 2 kundan so'ng bir manzilga yetib, qandaydir uyga tushdik. Shu orada bir guruh o'sha yerlik turkmanlar paydo bo'lib, o'g'ri deyishib bizga hujum qilmoqchi bo'ldilar. MTRK audio kitoblar. Amir Husaynning singlisini bir uyga yashirib qo'yib, o'sha jamoaga qarshi otlandim. Turkmanlar ichida Hoji Muhammad degan odam meni tanib qoldi. "Hoy, to'xtanglar, bu Amir Temur ku" deb ularni urushdan qaytardi. O'zi esa tiz urib oldimga keldi. Men ham uning ko'nglini ovlab boshiga mandilimni qo'ydim. Mandil bosh kiyimi, do'ppi, quloq, salla. Hukmdorlarda mehri tushgan biron kimsaga bosh kiyimi, kamari yoki choponini taqdim etish orqali o'z minnatdorchiligi, hurmat e'tiborini bildirish odati bo'lgan. So'ngra bu kishi o'z og'a-inilari bilan menga mulozim bo'ldi. Audio kitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing.
MTRK audio kitoblar.